Yo, salom hammaga. Bugun sizlar bilan mana shu oddiy Minecraftni o'rnatishni o'rganamiz. U Play Marketda yo'q, o'chib ketgan. Hozirda yangilanib, internetli bo'lib qolibdi. Xo'sh, buning uchun Telegramga kiramiz. Telegramdan qidiruvdan yozamiz. Kuchukcha qo'yamiz. Keyin Xurshidbek ikkita K yozasizlar. Pastki chiziqcha O F F ikkita F yozasizlar. Shunda mana bu kanal kelib chiqadi. Mana shu kanalga kirasizlar. Kirsanglar mana bu yerda mana tashlab qo'yilgan fayl. Mana shu faylni yuklab olasizlar. O'rnatasizlar. O'rnatsanglar mana shu Minecraft kelib chiqadi. 100 ta like yig'sa, shunda skin o'rnatishni o'rgataman. Bo'lmasam hammaga rahmat.